Doktor, erta tug'ruqni oldini olish uchun ultrazvukdan ichilsa foydalanilmi yoki qinga qo'yilsa foydalanilmi? Hozirgi oxirgi tekshiruvlarga ko'ra, ultrazvukdan fetalston mana bu kabi past dozalik haligi progesteronlar qinga qo'yilganda foydaliroq ekanligi aniqlangan ichkaridan ko'ra. Shu sababli ko'pincha boshqa joylarda endi bizda bilmayman, biz respublikada qanaqa holat bilmayman, lekin men o'zim asosan qinga buyuraman, ko'proq qinga buyuriladi. Hattoki ozgina miqdorda qon ajralma kelib turgan bo'lsa ham, homila tush xavfi bo'lib, ozgina qon kelib turgan bo'lsa ham, o'sha holatda ham qinga qo'yish kerak, ichilgandan ko'ra yaxshiroq foyda beradi bu.